Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Xayrli kun barcha-barchaga. Mana bugun navbatdagi videomizni chiqarishga qaror qildik. Bu ham ona tili adabiyot ustozlarimiz uchun Ernest Hemingwayning Cholva dengiz asari asosida tayyorlangan interaktiv quiz test. Aziz ustozlar, buni ham havolasini kommentariyada qoldiraman. Bemalol darsingiz davomida foydalanishingiz mumkin. Bu millioner bo'lmoqchimisiz? Millioner kabi o'yinlarga o'xshab ketadi. Etapma-etap savollar chiqadi. O'quvchi qachonki to'g'ri javob bersagina keyingi etapga o'tadi. Ya'ni keyingi pul mablag'iga albatta majoziy ma'noda ega bo'ladi. Buni darsingiz davomida qo'llab, har bitta etap uchun o'zingiz alohida sovg'a qo'yishingiz ham mumkin. Bu albatta ijodkorligingizdan kelib chiqadi, aziz ustozlarim. Aziz ustozlar, ozma-ko'pmi mehnatimizni qadrlagan holatda kanalimizga obuna bo'lib, like bosing va videolarimizni ona til adabiyot ustozlarimizga tarqatishga o'z hissangizni qo'shing, aziz ustozlar. Biz esa auditoriyamiz kengaygan sari yangidan-yangi interaktiv o'yinlar, taqdimotlar va sun'iy intellektga asoslangan turli xil videoroliklar chiqarishda davom etamiz. Ozmi-ko'pmi manfaatli bo'ladigan bo'lsa videoyimiz, interaktiv o'yinlarimiz siz uchun manfaatli bo'lsa, biz bundan faqatgina xursand bo'lamiz. Aytgancha, aziz ustozlar, bu savollarni noto'g'ri ishlayotganimga ajablanmaysiz, sababi men bilasiz, informatika va axborot texnologiyalari fani ustoziman. O'zim spisim bo'lmaganligi uchun yodda ishlashga qiynalaman. Hammaga rahmat. Like bosib obuna bo'lishni unutmang.